Agar qaysi bir bandani, qaysi bir mo'minni 3 qizi bo'lsa-yu, ularni haloldan boqib, yedirib, keyin tengi chiqqan joyga berib, omonatini ado qiladigan bo'lsa, ha, otani omonati mana shu joygacha. Kuyovga berishligi bilan ota, dada o'zini omonatini ado qilgan bo'lar ekan. Tengi chiqqan joyga berib omonatini ado qilsa, falahul janna. U uchun jannat bordir dedilar. Uchta qizga bashorat berdi, 3 ta qizga. Sahobalarning oralaridan birlari turdilarda, "Ya Rasululloh, agar birini 2 ta qizi bo'lsa-chi? 2 ta qizga ham jannat bormi?" degan ma'noda so'radilar. Rasululloh falahul janna. Unga ham jannat dedilar. Va nihoyat birlari turdilar. Demak, o'sha so'raguvchini bittagina qizi bor-da. So'radilarki, "Ya Rasululloh, birini bitta qizi bo'lsa-chi?" Kimni bitta qizi bor? Voy, meni ham bitta qizim bor, alhamdulillah. Yana ko'paysin. Bitta qizga ham ana u kishiga qarata Rasululloh falahul janna. Unga ham jannat. Alloh. Bu Rasulullohning bashoratlari. Bitta qizi bo'lganlar ham quvoning. Bugun quvonchdan ana do'ppingizni otib sevining. Nimaga? Sizni uyingizda jannatingiz bor ekan. Sizni uyingizda jannatingiz bor ekan. Hatto mana otaxonlar o'tiribdi. Nabira qizlaringizni bo'lsa ham suyib, erkalab quvoning. Ayting bundan keyin bag'ringizga olib, Allohim menga bergan jannating deb hamdlar ayting Robbingizga. Har ko'rganingizda marhabo deb quchib, Payg'ambar alayhissalatu vassalomning sunnatlari Fatima onamiz kabi qizlarni har ko'rganlarida peshonalarini suyib qo'yardilar. Suyib erkalab bugun u qizlarni endi ardoqlang. Chunki sizni jannatga kirishligingizga nima bo'lar ekan? Sababchi bo'lar ekan. Sababchi bo'lar ekan.